hamma narsa o'zlaringa qo'llaringda. Hamma narsa. Mana kitobni o'qinglar, buyuk odamlarni tarixini o'qinglar, hech kimga oson bo'lmagan. Tayyor narsa hech qayerda yo'q. U osonlik bilan erishilgan muvaffaqiyat u vaqtinchalik. Qiyinchilik bilan, yana bir marta qaytarmoqchiman, bilim bilan, bilimni hech kim olib qo'ya olmaydi sizga. Nima uchun men o'zim kelib sizlar bilan ko'proq uchrashaman, sizlar bilan gaplashaman. Sizlar shuni unutmaslaring kerak-da, mana ko'proq o'qislaring buyuklik mehnatdan keladi. Nima uchun sharoit yaratyapman? 50 yil oldinga harakat qilsak, sizlar qilasizlar. Mana shu sizlarning Temurbeklar maktabi bilan mana shu akademiya bir bo'lgani, men sizlarni hamnafas bo'lib, sizlar ulardan o'rnak olib, ular sizlarga ustozlik qilish uchun sizlarni birga qilganman. Mana shuni hech qachon unutmanglar.